Qilgan xatolarimizni shu takrorlamasdan hududiy bosqichdan, Xudo xohlasa, respublika bosqichiga chiqish niyatimiz bor. Prezidentimiz tomonidan qo'yilgan bosh sovrin BYD elektromobilini Qonliko'l tumaniga olib kelish niyatimiz bor. O'qinglar, intilinglar, marra sizlarniki, kelajak sizlarniki.